Bir yigitga yonimda tuman bosh imomi ham borlar. Yarim soat odob, axloq, ota-ona haqida gapirdik. Ota-onaga itoat, odobli bo'lish, kasbikor halol bo'lishligi, bola-chaqaga yaxshi munosabatda bo'lishlik, hadisdan, ulug'larning so'zlaridan gapirib, to'g'rimi shu gaplarimiz desam, to'g'ri bo'lsa kerak deyapti. Shuning uchun azizlar, yigitlar, davralarda yurasizlar, odamlar bilan, kishilar bilan bo'lgan munosabatda tilinglarga juda e'tiborli bo'linglar. Sizni bitta gapingiz sizni kimligingiz belgilab beradi. Yarim soat oyatdan, hadisdan, ulug'larni so'zidan gapirgan odam haligi bolaga keyin baho qo'ydim. Sizni dunyo qarashingiz, o'zingizni tutishingiz, o'zingiz bitta gapingiz bilan belgilab berdingiz. Shuncha gap bo'ldi. Albatta to'g'ri, Allohning gapi to'g'ri, Rasulullohning gaplari to'g'ri. Aytgan gapingiz hamma ulug' gaplar ma'qul deyish kerak. To'g'rimi desak, juda to'g'ri gap gapirdingiz. Siz oyatdan gapirdingiz. Deyishni o'rniga to'g'ri bo'lsa kerak deyapti.